Sizlar bilan Temur Silla va ukam. Salom do'stlar, sizlar bilan bugun Temur Silla. Bugun maqsadimiz olmos topish, lekin qizil rangni ko'rsak o'yin tugaydi. Birinchi daraxt cho'pib olamiz. Ha. Mana do'stlar, daraxtni ham cho'pib olamiz. Lekin do'stlar, men qishloq topib oldim ana. Birinchi lekin ana qilib olish kerak, kuchayib olish kerak do'stlar. Bu cho'ta bo'lmayapti. Bo'ldi. Endi bitta verstak esa borish kerak. Xo'sh, bitta tayoq. Va verstakka yog'och yetmadi. Mana endi yetadi. Verstak qani ekan? Verstak. Bo'ldi endi. Ana verstak ham tayyor do'stlar. Endi biz kirka shunaqa narsalar yasaymiz. Birinchi bolta kirka qani? Mana kirka yasab olamiz. Bo'ldi, qolgan kerak emas. Endi yerga kirib tosh kovlab olamiz. To'g'ri kovlamanglar, unda lavaga tushib ketasizlar do'stlar. Shuning uchun zina qursalaring osonroq bo'ladi. Hamda chiqishlaring ham osonroq bo'ladi. Like bosib, obunani ham bosib qo'yinglar. Biz yaqinda 1000 ta bo'lamiz. Adashib ketdingiz aka, 2000 ta bo'lamiz. 2000 ta bo'lishga biz sizlarga sovg'amiz bor. 2 ta iPhone 17 Pro, 2 ta obunachiga bittadan iPhone 7 tarqatamiz. Kim obuna bosgan bo'lsa bizga hamda like ham bosib qo'yinglar. Like uchun 10 mingta podpisчик bo'lsa, adashib ketdim. 10 ta like bo'lsa, meni sizlarga sovg'am bor. 10 ta.